Andijon davlat universiteti talabalarimiz yoshlarni jahon standartlariga mos mukammal mutaxassis etib tayinlashda yillar sinovidan o'tgan nufuzli va ishonchli oliy ta'lim maskani ilmi toliblarimiz. Quvonchlisi, biz bir vaqtning o'zida Andijon davlat universitetida va qo'shma ta'lim dasturi asosida xorijning nufuzli oliy ta'lim muassasalarida, ya'ni chet elda ham ta'lim olmoqdamiz. Bu yerda nafaqat bilim olasiz, balki sizlar uchun ajoyib yangilik. Andijon davlat universitetida yana bir bor 2+2 tizimi yo'lga tushirildi. Bu degani, siz ham biz kabi 2 yil Andijon davlat universitetida hamda 2 yil Mordoviya davlat universitetida o'qishga va hattoki 2 ta diplom olish imkoniyatini qo'lga kiritishingiz mumkin. Здравствуйте, меня зовут Сергей Мельников, я являюсь проректором по стратегическому развитию Мордовского государственного университета. И тут я хочу, конечно, обратиться к студентам из Андижанского государственного университета. Ребята, приезжайте к нам, у нас очень интересно, у нас очень весело. Не теряйте ваше время, это самое главное в жизни. Получайте знания, получайте радость от этой жизни, знакомьтесь и будьте счастливы. Добро пожаловать в Мордовию, добро пожаловать в Мордовский государственный университет. Orzularingiz ro'yobini amalga oshirmoqchi bo'lsangiz, bizning safimizga qo'shiling. Andijon davlat universiteti qo'shma ta'lim dasturi sizlarni kutmoqda. Mening orzuim o'zimizda va xorijda bilim olish edi. Ayni paytda 2+2 shaklda Andijon davlat universiteti va Mordoviya davlat universitetining filologiya va tillarni o'qitish yo'nalishi bakalavr bosqichida ta'lim olmoqdaman. Endi men 2 yil Andijonda va 2 yil Mordoviyada o'qiyman. Men Qoraboyev Sardorbek qo'shma ta'lim dasturi asosida Turkiyaning nufuzli universitetlaridan biri bo'lgan Egey universitetining bakalavr bosqichida o'qiyman. 2 yil Andijon davlat universitetida va eğitimin geri qolgan 2 yilini Turkiyaning Egey universitetida o'qiyman. Inson o'z orzusiga erishgani qanday yaxshi. Men hozirgi kunda Andijon davlat universitetida va Turkiyaning Egey universitetida tahsil olmoqdaman. Men universitetdagi 1 yillik o'qishim davomida turk tilini va o'z mutaxassislik fanimni mukammal o'rgandim. O'ylaymanki, olgan bilimlarim Turkiyada ham o'z samarasini beradi. Hayallarimni gerçekleştirdim va Turkiyada o'qiyajayim. Hozirda Andijon davlat universiteti Rossiya Federatsiyasining Mordoviya davlat universiteti bilan va Milliy tadqiqot Tomsk davlat universiteti bilan Belarusiya Respublikasining Polsk davlat universiteti bilan Turkiya Respublikasining Egey universitetlarini qo'shma ta'lim dasturlarini yo'lga qo'ygan. Hozirda Rossiya Belarusda talabalarimiz bu yerda 2 yil mobaynida o'qishlarini o'qib muvaffaqiyatli yakunlab 3-4 kurslarni bu davlatda o'sha nufuzli oliy ta'lim muassasalarida davom etmoqda. Egey universiteti bilan biologiya yo'nalishida tashkil etgan qo'shma ta'lim yo'nalishimizda hozirda o'zimizda 1 kursda talabalarimiz tahsil olib 2 kursga ko'chishdi. 2024-2025 o'quv yilida qo'shma ta'lim dasturiga abituriyentlarni qabul qilish jarayoni boshlandi. Biz iqtidorli, izlanuvchan va bilimli yoshlarimizni qo'shma ta'lim dasturimizga taklif qilib qolamiz. Qo'shma ta'lim dasturini bitirgan talabalarimiz bir vaqtni o'zida ham O'zbekistonni oliy ta'lim muassasasini bitirganlik to'g'risidagi diplomga ega bo'ladilar va bir vaqtni o'zida Turkiyaning Egey universitetini bitirganlik to'g'risidagi diplomga ega bo'ladilar. Andijon davlat universiteti 2024-2025 o'quv yilida qo'shma ta'lim dasturi bo'yicha abituriyentlar uchun qabul e'lon qiladi. Siz ushbu qo'shma ta'lim dasturi bo'yicha Turkiyaning Egey universiteti biologiya yo'nalishi, Rossiya Federatsiyasining Milliy tadqiqot Tomsk davlat universiteti menejment yo'nalishi, Rossiya Federatsiyasining Milliy tadqiqot Mordoviya davlat universiteti filologiya va tillarni o'qitish rus tili yo'nalishi hamda Belarus Respublikasining Polsk davlat universiteti turizm yo'nalishlarida ta'lim olish imkoniyatiga ega bo'lasiz. Ikki mamlakatda o'qib, dunyo standartlariga mos ta'lim olib, yetuk mutaxassis bo'lish istagida bo'lsangiz, bu imkoniyat aynan siz uchun.